5000 so'm bilan mashinani полный yuvishni o'rgataman hozir. Sizlar uchun eksklyuziv Sardor akadan hozir 2000 so'm bilan qanaqa yuvishni ko'rsataman hozir. 5000 so'm bilan mashinani полный yuvishni o'rgataman hozir sizlarga. 5000 so'mdan. Ha. Yigitni originali. Мойка da ishlaydi. Qoyil, qoyil. Mayta baqirmaya buyna. Endi nima qilamiz aka? Buni artamizmi yoki osmos yo'q ekanda, osmos bo'lganda artish shart emas. Bola bilet 5000 deb turib, bilet yana 10 000 tiqib yubordi hozir. Hamma sizga o'xshagan мошенник da ular. Mana bu sizlarga o'xshab oling. Master klass tugadi. Keyingi мойка larda ko'rishguncha xayr.